Xuddi o'zim xohlagandek bog' ekan, qarang chiroyliligini. Bahorda juda ham chiroyli bo'lib ketadi, o'tlar. Bu joyga hali shunaqa bir chiroyli joy bo'ladi. Shunaqa bahovo joy bo'ladi. Qarang, hammasini, bu hammasi sizga-da. Mana sizga shu bog'. Hammasi? Mana shu hamma bog' sizga. Rahmat, rahmat. A, Bahodir aka. Anu ijaradagi uy bor-ku. O'shani qachon hal qilib berasiz? Buni hal qildik. Unichi, qachon o'zimni nomimga rasmiylashtirib berasiz? Bo'ladi, u ham bo'ladi, joy ham bo'ladi. Rasmiylashtiramiz ham. Hozir ishlarim ko'proq, sal qo'lim bo'shasin. Bo'ldi, uni ham hal qilamiz. Tushunmadim, Bahodir aka. Nariyoda kim yuribdi? Siz meni aldab olib kelmadingizmi? Yana boshqani bog'i bo'lib qolmasin bu, a? Ye, jaqqizli gaplarni gapirasiz. Ey bog' bog'boni bilan. A bir bechara shu yerda bir ish qilib, shu turib turaman-da o'di. Yo'q demadim. Ham ishlarini qiladi, ham shu yerda yashaydi. Bog' o'zini bog'boni bilan sovg'a qilinyapti-da. Aldamasangiz bo'ldi. Yaxshi. Endi men qarang. O'ylarim bilan o'ylab qaradim-da. O'tdi shunaqa chiroyli bir dala hovli tursa bo'lar ekan. Bo'ladi. Men qarang, siz bir to'lasiz, ishli ham bo'lib qolasiz. Ey shu joyda mana bemalol dala hovlini ham yurgizasiz. Ey o'tdi yozgi mavsumida. Ey odam shunaqa go'jim bo'ladigan joy bo'ldi. Xudo xolasa, pulli tegida qolamiz. Yaxshi fikr. Menga yoqdi bu fikringiz. Bahodir aka, mana bog'bahona shu yerga keldik. O'sha kungi besh barmoq zo'r edi. O'shandan yana yegim kelyapti. Bir takrorlamaymizmi? Siz besh barmoq yeyman deysizu, siz yo'q deymizmi? Bo'ldi, hozir mana buyurtma qilamiz. Besh barmoqni o'zi keladi oldimizga. O'o, bo'ldi. Alo. Ha, xotin. Ha, uylar tinchmi? Hammayoq tinchmi? Menga qara, bir nozik mehmon kelib qolgan. Menga qara, o'sha kundagi besh barmog'ingdan kichiklik qilib, chiroyli qilib jo'natib yuborgan. Qanchada ulgura olasan? 2 soatda. Ya, tezlashtir. Ya, 2 soat emas, 1 soatda amalla. Qolgan ishlaring tashakinda 1 soatda amalla. Bolam jo'natib yuboraman. Ha. Tushundingmi? Bo'pti. Bo'p, yaxshi o'tiringlar. Voy, bopladingiz. Rahmat. Voy, siz besh barmoq deysiz-u. Siz besh barmog'i mana oyog'imdan keladi, yaxshi qo'ydik. Rahmat. Xudo xolasa, bugun bir maza qilib. Bo'ldi. Dam olamizda, qani ketdik bo'lmasam. Yuring, past aylanaylik shu yo'ldan. Meni ayollarga suyagim yo'qroq edi. Gulnoz bilan anchadan beri birga edik. Uni shar'iy nikohimga olaman deb va'da berganimcha hali beri va'damni amalga oshirmagandim. Niyatim agar biron bir xiyonatinimi yoki boshqa shumliklarni sezib qolsam undan voz kechish edi. Unga bu masala juda muhim emasdi. Xullas, o'g'lim Murodil bilan mening ishlarim besh edi. Mana keldi. Shularmi? Ha, shular. Qani? Gaplarchi bechi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Bitta mahallada turib, shu uylarni oldi sotdisi bilan shug'ullanishlarini bilmas ekanmiz-da. Muroddan eshitib oldik. Ha, qila bergan ishlar ko'p. Bu ham tirichilikda. Endi sizlarni chaqirishdan maqsad uyimizda bilasiz, onamiz o'gay. Singlini chiqarib yuborganmiz. Endi onamiz bilan chiqishmayamiz-da, baribir o'gay-da. Shu uyni sotish kerak. Lekin muammo bor, uy shu o'gay onamizning nomlarida. Endi sizlar ko'chada yuribsizlar, bu ish bilan shug'ullanib yuribsizlar, sizlarda tanish notariuslar ham bor, to'g'rimi? Ha, bor. Bu hal qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, endi ozgina ishlari bor-da, endi boshqa ularni nomida bo'lsa, o'zingiz nomingizda bo'lsa, ozgina qiladigan ishlari bor. Endi hal qilsa bo'ladi-yu, hamma ish, to'g'rimi?
Endi ma'lum bo'lsa, aka hammasini hal qilsa bo'ladi. Ya undan muammo yo'q, mana uka bilan u yoqni hal qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, shu o'gaydan shu uyni o'zimiz nomimizga olishni iloji yo'qmi? Bu ancha ish qilinish kerak buning uchun. Bu bir pasda bo'ladigan ish emas. U bosqichma-bosqich qilinadi. U qo'l qo'yib berish kerak bo'ladi. Sen nomingga o'qish uchun o'gay ona rozi bo'lish kerak. Yo rozi bo'ladi misol. Bu qizni beradimi? Ishonadimi? Endi u rozi bo'lmasa ham bizning haqqimiz bor u uyda, to'g'rimi? To'g'ri, endi haqqingiz bor. Shuning uchun uyni sottirishimiz kerak. Balki uni sotgandan keyin pulidan ulushimizni olamizmi? Shu masalani hal qilish kerak, to'g'rimi? Hal qilsa bo'ladi. Bizda ham tanish notariuslar bor, har kuni shu oldi sotdilarni hal qilib beradigan. Gaplashamiz, hal qilamiz. Bo'ldi. Qani o'zi uyingiz shu atrofdami, ko'rsak bo'ladimi? Uyku shu atrofda, lekin u ona uydada. Hozir sizlarni olib borsam qitlanadi u. Bu masaladan xabari yo'q ularni hali. Tushunarli, tushunarli. Aka, bo'lmasa anov ayolni o'rtiga qo'yib, bularga o'gay onasi bilan gaplashtirib, hal qilib beramiz. Hop, o'sha kungi qilgan variantni boqsan-da. Bular so'rayapti. O'gay onasi baribir bularga qidlanib qolishi mumkin bularman. U ayolni o'rtiga qo'ysak, hal qoldi. Zo'r. Bo'ladi, bularning ishi osonroq bitadi. Ha? Kim u ayol? Nima ish qiladi? Nima haqida gapiryapsiz hozir? O'zani bitta tanishimiz bor. Xo'p. Endi mana shunaqa muammoli vaziyatlar bo'lib qolsa, ayollarni tilida ayollar tushunadi. Endi o'zi yotig'i bilan tushuntirib, o'sha o'gay onangizni ko'ndirib berish mumkin. To'g'ri, bo'ldi. Bu yaxshi ishlarga u usta, ustoz faray bo'lib ketgan. Endi o'gay onangiz bu uyni sotishga ko'nadimi, yo'qmi, o'sha tomonlar bor. Endi bu ayollariga solsak, o'zi gaplashib, ko'ndirib berishi mumkin. Agar rozi bo'lsanglar, men gaplashib ko'raman. Bo'ldi. Siz ish hal qiling, bo'ldi. Lekin u ilon uyni sotish niyati yo'q. Endi aka, men sizga gapni indallosini aytsam. U ayol onangizdan uyi, u ayol sotib oladi. O'zini nomiga sotib oladi ayol. Bu unda ish qanday bo'ladi unda? Siz xavotir olmang. U ayol uyi o'zini nomiga o'tkazgandan keyin, ish hammasi hal bo'lgandan keyin uyi o'zingizga qaytarib beramiz. Bizaga ulushimizni bersangiz bo'ldi, xizmat haqimiz. Unda uy o'zimizga qolar ekan. Uy o'zingizga qoladi. Yaxshi fikr. Uy o'zingizga qoladi. Biz rozimiz. Siz ham ishingiz bitadi, aka. Bo'ldi, u yoqdan xavotir olmang. Sizlarni ulushinglarni beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, ziyofat bo'lgan shekilli-a? Ha, aka, o'tir. Ziyofat emas. Bilasan-ku, cholim kelgan. Ha. Cholim kelgan paytda bu uyga kiraman o'zi. O'zi shuncha narsa olib kelibdi, o'zining yoniga shunday qo'yib qo'ya qoldim. Mana deb. Yaxshi. Uni buni qo'ygan. Shu desang, yaqinda bitta katta bog'i egasi bo'laman. O'zimni nomimga o'tkazib olaman. Voy, ishonasanmi? Bog' juda ham chiroyli, katta. Shunaqa havosi zo'r, o'ttachi bilasanmi? Dala hovli qilmoqchiman. Qayerdan topasan e shunaqa joylarni? Kim ekan senga shuncha bog'i qo'sh qo'llab tutqizib qo'yadigan? Bitta laqma choldi, kim bo'lardi? Cholga rahmim kelyapti lekin. Rahming kelmasin. Kerak bo'lsa o'sha chol ikkalamizni ham boqadi. O, yaxshi. Amalov turgan uyi nomingga o'tkazmoqchi edi, nima bo'ldi? Ha, bu uy hozircha oxirgi masala, shu desin. Hal qilish kerak buni ham. Hal qilamiz, faqat bilasanmi, yaqinda 20 ming dollar olganman u choldan. Voy, oltin baliq tutyapsanmi? Bilasan-ku mani. O'shaning uchun bu uyni hozir so'ramay turibman. Chunki birdaniga hammasini so'ramayman-da. Tezroq harakatingni qil, chol bo'lsa yana o'lib qolmasin nima deydi. Uydan quruq qolib ketmagan. Ha, harakat qilaman. Shu 20 ming dollarni ham yaxshigina ishlab oldim. Bittasini chuv-chuv berdim. Bular sal oldinga kelganim, senga bitta ish bor. Ish? Qanaqa ish? Yaxshigina ish. Ancha muncha pulli bo'la olasan. Xullas, bitta ayolni uyini sotishga ko'ndirish kerak. O'shanga menga yordam kerak bo'ladi. Xo'p, qanaqa qilib ko'ndiraman u ayolni? Unisini va senga o'zim yaxshilab tushuntiraman.
kimmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kirsam maylimi? Keling, keling. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshimi, charchamasdan qoldim. Yaxshi, rahmat. Kim bor yana bor? Yo, yo, o'zim. Ro'zingizmi? Ha, sizga zarur gapim bor edi. Ha, xo'p, nima gap ekan? Shu desiz, ichkarida kirib gaplashsak. Siz o'tirib turing. Yo, yo, opa, kerak emas. O'tiring, o'tiring. Menga choy kerak emas. Voy, op, ichsiz bo'ladi. Yo, yo, shart emas. Qornim to'q. Bexijolat, og'ri bo'lmang, xo'p? Uzr tanimadim sizni. O'zi bitta ko'cha narida qo'shnilar uy sotayotgan ekan. O'sha uyni ko'rgani keluvdim. Qarasam, to'g'risini aytsam, u uy yoqmadi menga. Juda ham foydasiz uy ekan. Shunga undo mahallalarni aylanib yursam, o'g'illaringiz uy sotayotgan ekan. Shunga keluvdim. Qanaqa uy? Meni uyimmi? Ha, shu hovlini. Yo'q, unaqa bo'lishi mumkin, lekin u qo'shnimi bilardim, ancha yildan beri uyini sotmoqchi edi. Ha, o'g'illaringiz uyni sotaman dedi. Ha, shunga manzillarni berdi. Birinchi u qo'shnilarnikini ko'ray dedim. Keyin sizlarnikini ko'raman, lekin sizlarnik menga juda ham yoqdi. Yo'q, yo'q, siz adashdingiz, o'g'lim sotmaydi. Tinchlikmi opa? O'tdi biror bir gap bormi? Endi to'g'risini aytsam, o'g'illarim o'gay. Balki men sizni ish qilayotgan bo'lsa kerak ular. Bilmadim. Lekin sotuvda sizning uyingiz, opa? Yo'q, men xabarim yo'q lekin. Menga qarang opa, o'zi hujjatlar sizning nomingizdami yo'qmi? Mas men o'zimni nomimda. Hujjatlaringiz, kadastrlaringiz hammasi joyidami? Hammasi joyida edi. Lekin yaqinda kadastr so'raganday bo'ldi bolalarim. Voy, opa, buni shunda qoldirish kerak emas. Opa, o'g'illaringiz o'g'i edivasiz. Balkim sizga aytmay shunda sotib olishmoqchi bo'lishgandir. Hayron qoldirdingiz lekin men, lekin. Ay, opa, bunda o'ylab qarasam, bu hovlini o'zingiz sotib olganingiz ma'qul emasmi? Bilmadim endi men, xijolatdaman lekin. Lekin bolalarimni yoshligidan boqib, oxir-oqibat shunaqa ekanda. Opa, buni shunda qoldirish kerak emas bu ishni. Nimaga deding? O'g'i edivasiz. Hozir shu hovlini sotib olsa, shu hovlidan ham ayrilib qolasiz, bilasizmi? Shuning uchun menimcha sizga shu taklifim o'zingiz sotib olganingiz yaxshi. Opa, agar shu hovlini sotsangiz, mana men xaridorman. Nech pul desangiz beraman. Savdolashib o'tirmayman. To'g'risini aytsam, mani xo'jayinim xorijda ishlaydilar. Pul jo'natadilar sizga. Shuning uchun puldan muammo yo'q. Buni yaxshilab o'ylab ko'ring. Lekin opa, buni oldini olmasangiz bo'lmaydi. Ular birinchi harakat qilishdan oldin siz harakatni birinchi qilishingiz kerak. Shu uyni yaxshigina pulga soting. Keyin o'zingizga chiroyli joydan joy topib, bemalol uy olasiz ham bo'ladi. Keyin bolalaringizga ozgina miqdorda pul berib, ularni ham rozi qilib yuborasiz. Opa, shuni ham o'ylab o'tirasizmi? Yomon o'ylantirib qo'ydingiz, o'ylab ko'rishim kerak buni. Ha, opa, juda chiroyli uyingiz. Maslahat qilishim kerak hali. Bo'ldi, opa. Maslahatlashing siz yaxshilab. Ertaga men kelaman. Ertagacha ham tezroq maslahatlashib, hal qilib qo'ying, xo'pmi? Bu narsani tez hal qilmasak bo'lmaydi. Ertani o'zida yo'q, notariusga borib, hujjatlarni to'g'lab olamiz, xo'pmi? Mayli, opa, charchamang, men ketdim. Yo'q, yo'q, shart emas. Voy, bu sinim, rasam meni xijolatga qo'yib qo'ydi-yu. Sotmasam bo'lmaydi. Yo'q, baribir ham sotishim kerak. Shu ayolga sotaman. Yana uysiz qolib ketmay. Bu ish xamirdan qilib sug'urgandek oson bitdi. Shahloning o'g'illari uyni sotilishga rozimiz deb tilxat berishdi. Shoshilinchda Shahlo o'g'illarini aynib qolmasin deb hovli rasmiylashtirish ishlari tez fursatda amalga oshirildi. Shahlo ismini o'zgartirgan Gulnozadan pul olishni kutardi. Uning o'g'illari esa undan hovlini o'zlarining nomiga rasmiylashtirib berishlarini kutishardi. Oradan ancha vaqt o'tdi. Shahloning o'g'illari har 2 kunda o'g'limni so'rab uyga kelishardi. Buning esa foydasi yo'q edi. Rasman hovli o'zlarining roziligi bilan sotilgan, shu bilan uyning haqiqiy egasi borib, ularni hovlidan chiqarishga erishdi. Shunday qilib, Shahlo ham uning o'g'ay o'g'illari ham uysiz qolishdi. Aslida o'sha uyni sotib olgan kishi ham Murodilning qallob o'rtoqlaridan biri edi. Hujjatlarni hal qilamiz. Bo'ldi, men aytaman, uy uji sotildi. 2 oy
İki ay uzağı iki ay. İki ayda çıkıp getirdi. Orta? Bu ikincisi. Allah şimdi. Üçüncüsü. Vay. Zuru. Buldum, hal buldum. Ha, hal buldum. Ne hal kılıyla bunu hal kılıp. Şimdi bitti olalımız. Hal bu mekatke barardı. Buldu, hazır kilerde pul bulan ederiz ki. Bilesem. Ano maşinini maşinasın bu. Bu şu hareket. Kilerde pul bulan kilerde bugün hal bulan ederiz. Sen görürümüz ne kutur. Bakmasın ha. Sen ne madem vada bir odin. Ne madem vada bir köçede kaldık. Kim sen ozu? Kim sen? Tuvar koluyun ha. Sana iki ay aldın. İkkaleng vade bir odin ki. O gay onandan senin uyu atkı namingi tuzu veremen uyu sallaga kalazıdır. O gay onayın kim? Sen kimsin? Evet sen de mi? Sen? İyi salla maşinin mi salla? Aka bular ibliyiz. Maşinini bada olsun. Hazır biz tanımayan adam bizi uyudan hayda var yattı. Biz köçede kalayan biz salla çuvarsan mı şuna? Sen köçede kalayan mısın? Ben mi ne? İyi. Sınımage salla da ayıp yok. Hal şuna kal mı? Salla bilen başka cahide gerleşemem. Var işin de. Şu mitur korsetemen salla gel hala. Yürük ya. Hala korsetemen salla gel. Bada attım. Maşinin. Xo'p, endi Qo'shqarbek siz ozdan kelganim o'sha sizda bo'lsa mana 1 yil bo'ldi. Ana narigi bog'ni sotganingizga. Siz bilan birinchi men gaplashganimdan. Chunki naqdga sotaman degan uchun ozgina pul yetkaza olmasdan Bahodir og'aynimni oldiga borib gaplashganimda endi yo men o'zim olib beraman. Pulini tashlab ketgan deb pulni olib qolgan edi. Keyin mana bog'lar olindi, o'zimni nomimga qo'yib olaman, keyin senga o'tkazaman, rasmiylashtirib beraman deb aytgan. 1 yildan beri sarsonman. Yozim bilan ishladim. Kuzda hosilni olib, o'sha olmalarni olib borib o'tkazdi. Men terib berdim hammasini. Menga bir so'm pul ham bergani yo'q, yo bir beraman ham deb aytayotgani yo'q, tushunmadim. Hozir 1 yildan beri shu bog'ni majorosi bo'yapti. O'tkazib beraman, ana o'tkazib beraman. Shunda iltimos, agar ana qilsa o'sha bog'ni bir narsa qilib o'tkazib bersin. Endi aka, siz ham eting qo'shqarding. Nima desam aka? Bu yer siznikimi, sizniki emasmi? O'sha paytda aytdim sizga aka. Harakatingizni qiling dedim. Pul sanaganga sotdim-da aka. Pul sanaganga beraman dedim-ku. O'zi xato qilgan ekanman-da. Men endi sizga pul zar. Siz endi o'yladingizki, shu biror kimni o'rtaga qo'shsam, Bahodirni aralashtirsam, azoroq olaman deb o'yladingiz-da. Shunaqa ham bo'lganda endi qo'shqa. Endi aka, u yog'i mening ishim emas. Men sizlar ishlarga aralasha olmayman. Pul sanagan odamga yerni sotdim. Endi Qo'shqarboy sizdan iltimos, bir og'iz Bahodir ko'rganingizda shu masalani bir ozgina aytib ko'ring. Yo aka, siz bir narsani to'g'ri tushuning. Bahodir akam bilan oramiz yaxshi bilasiz. Endi o'zingizlar ishlarga, muammolarga meni aralashtirmang aka. Nima gap ekan deb kelmadim. Mayli. Xafa bo'lmang aka. Bu yog'ini o'zingizlar gaplashib olinglar. Xo'p, mayli. Ha, tavba qildim. Xudoingiz qo'yib bersin. Bu ham o'sha bog'ning sherigida endi. Bularda insof yo'q aka. Mayli, Xudoga soldim. O'tirishni ham o'tirish qildingda, mayli yo'q. Hech bundan bemalomda o'tirganimiz yo'q-da. Yaxshi bo'lmaydi-da, menga va'dalar berib nima qilganingiz bu? Menga qarang, men bu bog'larni nomimga o'tkazib beraman dedingiz. Ana ijaradagi uyga gapirmasa ham bo'ladi. Ijarachi kelib nimamush, siz ijarachisiz deb qo'lidagi hujjatlarni ko'rsatyapti. Ko'rsatveradi hujjatini. Uy bizaniki. Qayerga borsa bormaydimi? Qani, qattan isbot qilib berasiz siznikiligini. Hamma narsaga quloq solaverasiz. Bir yildan beri meni aldab yuribsiz. Bu nima degan gap endi? Quloq solmaqchisiz aka. Mening bog'boningiz hali ham ketmayapti. Nima qilib yuribdi bu yerda? Yana meni qulog'imga lag'mo osmang, xo'pmi? Men sizning hamma sirlaringizni bilaman. Agar shu bog' nomimga o'tkazib bermasangiz, bilasiz-da, hamma kreditkorlaringizni ochib tashlayman. O'zingni bosib ol. Nima yo'zimni bosar ekanman? Men ham bog'bon ham seniki deganman. Kayfiyatim ham yo'q qildingiz. Bog'bon ham bog'am seniki deganmanmi? Seniki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahodir, yaxshimisan?
Tushunmadım bu. Bu ayol kim bo'ladi? Etmaganmisiz? Endi hamma narsani sizlarga aytirish kerak ekanda endi, Doniyor. Men tushunmadim bu. Bog'ni bu ayolning nomiga rasmiylashtirib bermoqchimisan? Sen mashinaga chiqib o'tirib turgin. Yo'q, ketmayman. Bog' menikimi? Bu ishchi ham meniki hisoblanadi. Ketmayman. Hamma gap eshitib turaman shu yerda. Bahodir? Ha, menga qaraqaring. O'zi nima xohlayapsan, sallay mendan. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Nima xohlayapsan? Yo'q, Bahodir, tushunmadim. Bir yildan beri meni laqillatib aldab. Bu nima deganing bo'ldi? Bog' boboni bilan deyaptim boya. Demak, men ishchiman bu ayolga. Tushunmadim. Meni bergan pullarim qani? Bir yildan beri laqillatasan. Menga qaragin. Sen qachon menga pul berib qo'yguding? Yo'q, qani? Guvohing bormi? Bahodir, bu nima deganing bu? Uyingga pulni olib borib berdim, qolganini qo'shaman deding. Qo'shqarvoydan borib bog'ni olding, o'zim ham turgan edim, ko'rdim. Bir yil ishladim. Hosillarni hammasini berdim senga. Sanda vijdon, insof degan narsa bormi? Qanaqa vijdonni gapiryapsan? Qanaqa insofni gapiryapsan sen? Menga qaragin, u narsalar bor-u. Ular muzlatilgan, ular yo'q bo'lib ketgan narsalar. Menga qarang, bu gapingiz bilan bog' ham senga ham tegishli emas demoqchimisiz? Menga qaralaring, ikkalangiz ham hech narsa yo'q. Qo'llaringdan nima keladi o'zi? Men ustingdan yozaman. Kerakli joylarga ariza yozib bo'lsa ham, mana shu bog'ga o'varaman, tushundingmi? Meni qo'limdan hamma narsa keladi. Qo'lingdan kelganini qilmaysanmi? Qilaman. Qilaman. Men seni hamma fikrdorlaringni bilaman. Qarab tur, hamma sirlaringni ochib ketaman. Bahodir. Qo'lingdan kelganini qil. Demak, yo'q-a bog'. Hech kim deshasa yo'q. Bu odam. Bog'. Bog' meniki. Hali shunaqa degin. Zamon ko'tarsa qani endi. Ha, qani? Ur qo'lingdan keladimi? Ur qani? Qo'limni qonga bo'lib maqlaman. Xudoga soldim seni. Qo'lingdan kelmaydi. Nima qilasan, kuchanib? Menga qarang, uyalmaysizmi? Ikkita odamni aldagani. Endi ana uyga gapirmasa ham bo'ladi, ijaradagi uyga. Umuman insofingiz yo'q ekan sizni. Qayerga borsalaring, borlaring, bor, bilganlaringni qildaring. Qo'lingdan kelganini qil. Bahodir, bolam shu yoshingda menga gap eshittirib yuribsan-ku. Bu nima qilganing? Mahallalarda gap so'zlar bo'lib yuribdi. Shuncha o'zingga to'q bo'lsang, boy badavlat bo'lsang, nima qilasan birovni bog'iga kuzalaytirib? Bolajon, qizil gaplarni gapirasiz-a. Shu payt kecha men hech kimga bir nimasini qilgan joyim yo'q, birovni norozi qilgan joylarim yo'q. Nima gap eshitasiz? Endi mahallani har xil gap so'zlariga quloq soladigan bo'lsangiz, elni og'ziga erak tutib bo'ladimi, ona? Doniyori Santa nima ishi bor? Uni nimaga norozi qilib yuribsan? Ha, ona, ona. Endi siz ham shu tushunmagan narsani deb shu qaytaraverasiz, ona. Doniyor bilan biz biznes qilmoqchi edik. O'sha bog'ini olib, bog'ini yurg'izib, o'tdan bir foyda olish maqsadida qilinyapti, ona jonim. Men hech qachon bir narsani o'ylamasdan ish qilmayman, ona. Doniyor bilan biz bir biznesni boshladik. O'sha bog'ni yurg'izib, o'sha yerdan bir narsa, bir daromad olamiz deb bir katta ishni boshlab qo'yganman, olajonim. Endi siz hayotiga bir og'ziga kuchi yetmaydigan qo'shilami, mahallangizdagi ma'bu qo'li qo'shilaringizdanmi, har xil gap so'zlarni gapirga qarab turib meni urushib tashlayapsiz, olajonim. Men unaqa gap eshitmadim, bolam. U aslida Doniyorni xafa qilsan sen. Doniyorni bog'i bo'lgan u aslida. Sen o'zingga o'zlashtiryapsan uni bog'ini. Endi onajon. Bu
Şu Doniyor'u bağlı, ben varıp yaklaşıp Qo'chqorboydan ben yaklaşıp kaldım. Şimdi o herhalde arzarrağı kılıp, geliştirip, şu cahayı alıp uzunca hücretleştirip o gelmen. Şimdi sekin sekin namı yutkusu veremem ona. Şimdi şimdi herhalde gap sözden bilen, beler bilmez, beni uzur meydan anacağım. Hangi karabolam? Ben sana orkayından gap işçi bir şey haklamayım ben. Senge tikken ok, menge kipti geldi, meni yüreğim geti geldi. Olam, her daim doğru yolu, doğru yolda işe bağırgın. Olam, o Doniyor'u ben bilemem. Güdeyim doğru, ah kongül insan, o adi dihkan. Onun hakkını yeme, hiç kaçan, onu dilini ağrıtmayın. Onu hapa kımayın. Onu hapa kısay, menem razı bulmayayım ben senden. Olam, her daim doğru yolda bugün, olam. Aç eşiğini. Yaramasa aç eşiğini. Açtı ben sence. Hazır. Bu hazır ev önce takılıp adı bu. Ne? Sen? Seni mi kostan buttu? Seni mi kostan buttu? Ana uzun uyumda ben ne kılardım? Ben Bahadır Tülle köyüge geldim. Bahadır ki ben adam bulandım adı bastın sen. Sen adın? Ha, ben adam. Ha, yaramaz. İflas. He, o çöğer ağzı. Al kolini. Sen ne kıyırsan buttu? Madde attı bu adamı. Atı bolası le. Vay. Uzun bir kilo muyum ben? Ben oynaşım mı? Adasın ikinci hatını. Evet, madde attı sen o. Ne mi? Al kolini. Adı. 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 Ne bulmasın ki? Adı gözünüzü açın. Adı. Battar bol. Açın ağzını. Battar bollerin. Mani kakşatken şuna kabul adı. Olup gitsin ben gitse. Vay tova. Adı gözünüzü açın, adı. Acayip. Şundan keyin men katta insultni başımdan keçirdim. Gözümünü açsam, ayak kolum işlemeydi. Üç ay hatta yapır olmadım. Oradan 6 ay o'tdi. Arabachaga mixlanib qolgandim. O'g'lim meni har kuni bir mahal arabachada ko'cha aylantirib kelardi. O'sha kuni uyimizdan ancha uzoqlashib ketgandik. O'g'lim meni do'kon oldiga qoldirib o'zi do'konga kirib ketgandi. Ben hazır, şimdi dokonga kirib chiqaman. Xavotirim yuturing, xo'p. Tez chiqaman. Meni ayni damda qo'llarim ishlay boshlagan va shu bois afsus nadomatimni xat orqali sizlarga yo'llashga jazm etdim. Farzandim Murodil ham shundan keyin qabih ishlarni tark etdi. U Shahloning hovlisi hisobiga olingan uylarni Shahlo va uning o'g'illariga rasmiylashtirib berdi. Bog'ni ham haqiqiy egasiga qaytardik.
Gulnoz ham tazirini yedi. U qalloblik yo'li bilan topgan pullariga yangi mashina sotib olgandi. Avtohalokat natijasida hayotdan bevaqt o'tib ketdi. Birovning haqqi birovga yurmasligini hayotning o'zi ko'rsatdi. Zora, mening bu hikoyamdan kimlardir ibrat olishsa, qilgan qilmishlarimdan afsus nadomatda ekanligimni tirikligimda his qildirgan yaratganga beadad shukrlar bo'lsin. Bahodir aka o'z nomalariga shunday yakun yasabdilar. Ha, albatta. Bizga tashrif buyurgan yoki maktub yo'llab o'z qilmishlaridan afsus nadomatda bo'lgan muxlislarimizni muhokama qilishdan biz yiroqdamiz. Xulosa esa o'zingizdan. Yana mana shu loyiha orqali ko'rishguncha omon bo'ling.